Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kimga shunaqa konditsioner установка xizmati kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Mana hozir Farg'onada tomoni mana. Ko'pchilik biladi. Raksanani oldiga novostroykaga qo'ydik. Xudo xohlasa. Uylarni ham chiroyli qilib berishgan ekan. Hop, mana ikkita Immer konditsioner turbo variantidan qo'ydik. Evet, ikkita xonalarga akamizni chiroyli qilib remont qilgan ekanlar. Biz ham xudo xohlasa chiroyli qilib xonani dizayniga moslab shunaqa chiroyli korpusda необычный narsa qo'yib berdik. Xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Uyni remonti ham juda chiroyli bo'lgan, xudo xohlasa. Remont tugatdi endi. Yaxshi niyatda, yaxshi ijarachi bo'lsa beramiz deb tayyorlayapti ekanlar. Alloh rozi bo'lsin. Mana sanuzellari ham hamma yo'q kafel, cho'tki semestitib.